Bizga juda ham ko'p savollar kelib tushmoqda. O'ziga jalb qiluvchi hidlaringiz bormi, atirlaringiz bormi? Juda ham ko'p savollar kelib tushyapti, xonadoncha. Albatta bu videoda mana shu savollaringizga javob berib o'tamiz. Bizda albatta bunaqa atirlar bor. Bunda 4 dona bo'ladi. Ikkita erkaklarniki va ikkita ayollarniki. Erkaklarnikidan boshlaymiz. Men Asonite va Asofresh qizlarni o'ziga qaratmoqchi va qizlarni gapirtirib oxiri oqizib yubormoqchi bo'lgan yigitlarimiz va erkaklarimiz uchun albatta juda ham ideal bo'lgan zo'r hidlarimiz Asonite va Asofresh juda ham zo'r. Albatta qizlar bu hidni juda ham yaxshi ko'rishadi. Albatta sizga qarashadi va sizni albatta qanaqa atir sepganingizni albatta so'rab komplimentlar olib kelib beradigan atirlarimizdan biri albatta olib ishlatib ko'ringizlar. Hurmatli obunachilar, juda ham ideal bo'lgan zo'r hidlarimizdan va ayollarimiz atri Aso Queen va Aso Cherry ikkalasi ham e'tibor tortadigan va qizlarimiz o'zi shundoq ham o'zi barcha yigitlarning e'tiborini tortadi, lekin albatta hidingizni ajralib turmoqchimisiz? Bu hidlar albatta qizlarga juda ham ideal zo'r tushib beradi. Albatta barchani e'tibori sizda bo'ladi. Yigitlar ham albatta sizga gap otmasdan qolib ketmaydi, короче, juda ham zo'r hidlarimizni albatta uylanganlarga ham tavsiya beramiz. Albatta olib ishlatib ko'ringiz, effektini o'zingiz his qilib yuborasizlar. Xohlasangiz mana 50 milligramlik atirlarimizda, xohlasangiz mana 10 milligramlik atirlarimizni xarid qilishingiz mumkin. Bizda har xil turdagi hidlarimiz bor. Bundan tashqari yana turli xil hidlarimiz bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kommentariy plyus tugmasi yoki ekranda ko'rsagan telefon raqamidan murojaat qilingizlar, to'liq ma'lumotlar, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz, hurmatli, chunki videomiz cho'zilib ketishi mumkin. To'liq ma'lumotlarni beramiz. Полностью to'liq ma'lumotlar albatta Telegram kanaliga o'tishingiz mumkin. Kommentariy yozib qoldiringizlar, barchangiz savollaringizga javob berib o'tamiz. Bemalol murojaat qilingizlar, chunki atirlarimiz soni ham cheklangan. Ulgurib qolingizlar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz ham mavjud. Barchangiz omad, ko'rishguncha! Sizlar bilan Asfa Parfyum brendi kanali bo'ldi. Barchangiz omad, ko'rishguncha!